Bugünkü mavzuyumuz büdcet hisob fanining predmeti, obyekti, metodi va boshqa fanlar bilan o'zaro aloqadorligi. Davlat byudjeti, davlat pul mablag'larining markazlashtirilgan jamg'armasi bo'lib, unda daromadlar manbalari va ulardan tushumlar miqdori, shuningdek moliya yili mobaynida aniq maqsadlar uchun ajratiladigan mablag'lar sarfi, yo'nalishlari va miqdori nazarda tutiladi. O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti tuzilmasi o'z ichiga respublika byudjetini, Qoraqalpog'iston Respublikasi byudjeti va mahalliy byudjetlarni o'z ichiga oladi. Davlat ijrosi jarayonida belgilangan tartibda byudjet daromadlari shakllantiriladi va xarajatlar byudjet tasnifi bo'yicha amalga oshiriladi. Byudjet ijrosi jarayoni haqida axborotlar byudjetlar hisobini tashkil etish va yuritish orqali shakllantiriladi. Byudjet hisobi bu byudjet ijrosi jarayoni buxgalteriya hisobi bo'lib, davlat byudjeti davlat maqsadli byudjetdan tashqari jamg'armalari byudjeti ijrosi jarayonida hisobga olinadigan moliyaviy, nomoliyaviy hamda moliyaviy majburiyatlar holati bo'yicha pul o'lchovchi axborotlarni yig'ish, ro'yxatga olishning tartiblashtirilgan tizimidir. Byudjet hisobini yuritishda maqsad foydalanuvchilarga byudjet ijrosi jarayoni bo'yicha to'liq hamda aniq buxgalteriya va moliyaviy axborotlarni shakllantirish berishdan iborat. Byudjet hisobining predmeti bu byudjet ijrosi jarayonida byudjet mablag'lari va ularni manbalari harakatida oid iqtisodiy munosabatlar majmuasidir. Byudjet hisobi davlat byudjeti, davlat maqsadli va boshqa byudjetdan tashqari jamg'armalari byudjet ijrosi bo'yicha yuritiladi. Byudjet ijrosi holati haqida ma'lumotlarni shakllanishi ta'minlaydi. Byudjet hisobining uslubiy asoslari byudjet ijrosi buxgalteriya hisobiga oid qabul qilingan qonuniy hujjatlarni tashkil etiladi. Bu 3-chi chizmamizdan ko'rinib turibdi. Davlat byudjeti ijrosining hisobi ustidan umumiy uslubiy rahbarlik qilish vakolati O'zbekiston Respublikasi Moliya Vazirligiga yuklatilgan. O'zbekiston Respublikasi Moliya Vazirligi byudjet hisobi bo'yicha quyidagilarni amalga oshiradi. Davlat byudjeti ijrosining buxgalteriya hisobini tashkil qilishga uslubiy rahbarlik qiladi. Ikkinchidan, byudjet ijrosining buxgalteriya hisobi bo'yicha moliya organlari, byudjet tashkilotlari va vakolatli organlari uchun yo'riqnomalar va uslubiy ko'rsatmalarni ishlab chiqadi. Respublika byudjet ijrosi amalga oshiradi va hisobot tuzadi. O'zbekiston Respublikasida byudjet hisobini tashkil etish va yuritish mamlakatimiz byudjet tizimida islohotlarni borishi jarayonida byudjet hisobini tashkil etish va yuritishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Oxirgi yillarda byudjet hisobini tashkil etishga oid bir necha me'yoriy hujjatlar qabul qilindi. Byudjet tashkilotlarida daromad va xarajatlar smetasi ijrosining hisobi bo'yicha byudjet tashkilotlari tomonidan olib boriladi. Moliya organlarida shuningdek g'aznachilik va uning hududiy bo'linmalarida byudjet hisobi yuritilib, davlat byudjeti g'azna ijrosi sharoitida O'zbekiston Respublikasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi va mahalliy byudjetlar daromadlari shakllanishi, xarajatlarni amalga oshirish, byudjet ijrosi natijalari bo'yicha buxgalteriya axborotlarini shakllantirib beradi. Davlat maqsadli jamg'armalarida, jumladan, byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi, respublika yo'l jamg'armasi va boshqa byudjetdan tashqari jamg'armalarda jamg'armalar byudjeti daromadlari shakllanishi, xarajatlarni amalga oshirish, hisoblashuvlar, hisob byudjet ijrosi natijalari bo'yicha buxgalteriya axborotlari belgilangan tartibda shakllantirilmoqda va hisobotlar tuzilmoqda. Byudjet hisobining byudjet ijrosi sohasidagi vazifalari quyidagicha. Birinchidan, byudjet ijrosini amalga oshirish va natijalarni shakllantirish. Ikkinchidan, byudjet ijrosi jarayoni muomalalarini hujjatlashtirish yordamida ro'yxatga olish. Uchinchidan, byudjet ijrosi jarayonida buxgalteriya hisob varaqlarida byudjet mablag'larini holati va harakatini aks ettirish. Uchinchidan, byudjet tashkilotlarida daromadlar va xarajatlar smetalarini ijrosini amalga oshirish va natijalarini shakllantirish.
Budjet tashkilotlari buxgalteriya hisobvaraqlarida aktivlarning holati, harakati, mulkiy qiymatliklari va majburiyatlarning holati hamda moliyaviy natijalari to'g'risidagi to'liq hamda aniq ma'lumotlarni shakllantirish. Budjet ijrosiga oid buxgalteriya hisobi ma'lumotlarni umumlashtirish va hisobotlarni tuzishdan iboratdir. Budjet hisobini yuritishning alohida xususiyatlari quyidagilardan iborat. Birinchidan, budjet tasnifi asosida hisobotni tashkil etilishi. Ikkinchidan, budjet ijrosini nazorat qilinishi. Uchinchidan, xarajatlar smetasi ijrosini nazorat qilinishi. To'rtinchidan, davlat byudjeti g'azna ijrosi sharoitida hisobni tashkil etilishi va yuritilishi. Keyingisi, hisobda kassa va haqiqiy xarajatlarni yuritilishi. Byudjet tashkilotlarida soha xususiyatlari bo'yicha hisobni tashkil etilishi va boshqalar. Byudjet hisobini alohida xususiyatlari buxgalteriya hisob vazifalariga qo'shimcha yanada aniqroq vazifalar kiritilishini talab etadi. Ya'ni, tasdiqlangan byudjet ijrosini to'g'ri tashkil etish, moliya byudjet intizomiga rioya qilish va boshqalar. Yuqoridagi vazifalarni umumlashtirib, byudjet hisobi funksiyalarini quyidagicha aks ettirish mumkin. Byudjet hisobining funksiyalari ikkiga bo'linadi, ya'ni nazorat va axborot. Nazorat funksiyasi orqali byudjet mablag'laridan maqsadli foydalanish, mulklarning saqlanishi, ta'minlanishi bo'yicha sarflanishi tizimi yo'lga qo'yiladi. Byudjet hisobida nazoratning 3 turi qo'llaniladi. Dastlabki nazorat, joriy nazorat va keyingi nazorat. Dastlabki nazorat smetalarni tuzish va tasdiqlash jarayonida amalga oshiriladi. Unda byudjet intizomiga rioya qilinishi, shuningdek qonunchilik talablari buzilishi oldi olinadi. Joriy nazorat byudjet ijrosi jarayonida amalga oshirilib, sodir bo'lgan muammolarni qonuniyligi, pul mablag'larini oqilona sarflanishi, mulkiy qiymatliklar bo'yicha hisob ma'lumotlarini haqiqiy holatga mosligi, hisoblashuvlar holati va boshqalar nazorati amalga oshiriladi. Keyingi nazorat esa bu umumlashtirish bosqichi uchun zarur bo'lib, hisob va hisobot axborotlarini qonuniyligini aniqlash uchun amalga oshiriladi. Axborot funksiyasi orqali moliyaviy hisobotlar asosida byudjet ijrosi jarayonida daromadlar, byudjet xarajatlari, maqsadli yo'nalishi, natijalar bo'yicha ma'lumotlar shakllanadi. Byudjet hisobining subyektlari bo'lib, moliya organlari, O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi va uning hududiy boshqarmalari bo'limlari, O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi g'aznachiligi va uning hududiy bo'linmalari, davlat maqsadli jamg'armalari byudjet tashkilotlari bo'lib hisoblanadi. Byudjet hisobining obyektlari bo'lib, byudjet ijrosi jarayonida byudjet daromadlari va xarajatlari, byudjet pul mablag'lari, byudjet sudalari hisoblashuv bo'yicha mablag'lar, aylanma kassa mablag'lari, byudjet tashkilotlarining daromadlari, xarajatlari, moliyaviy, nomoliyaviy aktivlar, majburiyatlari va moliyaviy natijalar hisoblanadi. Byudjet sudasi. Yuqori byudjetdan quyi byudjetga yoxud respublika byudjetidan rezident, yuridik shaxsga yoki chet el davlatiga qaytarish sharti bilan ajratiladigan mablag'dir. Byudjet sudasi byudjet ijrosi, jarayonida yuzaga keladigan daromadlar bo'yicha kassa uzilishlarini qoplash uchun yuqori byudjetdan quyi byudjetga ajratiladi. Davlat byudjeti tasdiqlangandan so'ng davlat va mahalliy soliqlar va daromadlar to'g'risida ma'muriy hududiy bo'linmasida korxonalar, tashkilotlar va xo'jalik birlashmalarining bo'ysunishidagi o'zgarishlar, turli xildagi bo'ysunishdagi qurilish obyektlari o'rtasida kapital qo'yilmalar limitlarini qaytadan taqsimlanishidagi o'zgarishlar bo'yicha qabul qilingan yangi qonunlar O'zbekiston Respublikasi hukumatining qarorlari qabul qilinish natijasida alohida olingan byudjetga o'zgarishlar kiritilgan holda
Byudjet ijrosi jarayonida byudjetlar o'rtasida o'zaro hisoblashuvlar amalga oshiriladi. Byudjet ijrosi jarayoni natijasi bo'yicha aylanma kassa mablag'lari qoldig'i shakllantiriladi. Aylanma kassa mablag'lari bo'yicha me'yor belgilanadi. Byudjet hisobini tashkil etish moliya organlari va byudjet tashkilotlarini rahbarlar tomonidan belgilangan tartibda amalga oshiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.